Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Sizlar bilan har doimgidek Ballon bloger. Akalar, уже ko'ryapsizlar, kunlar sovyapti. Yomg'irli kunlar boshlandi. Mana, xudo xohlasa, oldinda bizani qorli kunlar kutib turibdi. Shunga agar kimgadir оптом narxda sifatli ballonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, qishda mana bu asfalt yo'llarda toyinib yurmaslik uchun, akalar, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Narxlar bizada sizlar bilgandek оптом, to'g'ridan to'g'ri склад ni o'zida donaga ham, количество ga ham, akalar, ballonlarimiz bor. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Ballonlar bilan tanishtirib o'taman. Форный ballonlarimizni bir qator, полный и tepada bu тягач ligi. Bemalol murojaat qilsanglar, mana, количество, sifati zo'r ballonlarni yetkazib beramiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin.